bir soliha ayol hajga bordilar. Amallarni bajarib keldilar. Bajarib kelib bir ayol bilan o'tirdilar. Haliga ayol befoyda gaplarni gapirishni boshladi. Shunda u to'xtang dedi mehmonga. Shu gaplarni gapirmang dedi. Nimaga dedi? Men hajga borib keldim dedi. Qancha qiynaldim, qancha pul sarfladim, qancha ibodat qildim. Allohdan gunohlarimni kechirishini so'rab keldim. Endi yana hajga borish nasib qiladimi, qilmaydimi? Keling, meni hajimni bulg'amang, gapirmang degan ekan. Bu o'shandan keyin xulosa qilgan ekanki, ha, bir odam bilan ko'p o'tirsam, bema'ni gap gapiradi. Bema'ni gap umrni bekor o'tkazish bo'ladi. Umrni bekor o'tkazish bu gunoh bo'ladi. Gunoh qilsam, meni qilgan hajim qayerda-yu, gunohim qayerda deb turib, ke. Uni o'rniga men bugundan boshlab qilgan haj amalimni ehtiyot qilay deb o'sha kundan boshlab hajlarni ehtiyot qilishni boshlagan ekanlar. Bu degani gunohga qo'l urmay qo'ygan ekan. Ibodatlarni to'sadigan narsa nima? Gunoh. Gunohlar to'sadigan narsa nima? Ibodat deydi. G'ibat qilgan ummat tavba qilmasa birinchi bo'lib do'zaxga kirardi-yu. G'ibat qilgan odamdan sassiq hid chiqqanligidan farishtalar qochardi-yu. Kibr qilmaydigan qani kibr qilmaydigan? Pulim bor, pulim bor deb kibr qilyapti. Kuchi bor, kuchim bor deb kibr qilyapti. Potchasi kiyuv biror joyda ishlasa tamom. Birovni bir tinga olmaydilar o'zlaricha. Qur'on o'qiydigan Qur'onim bilan deb kibr qilyapti. Mulla mullasi bilan kibr qilyapti. Mana vayron bo'lishimiz mashib bo'ladi bugun. Bugun siz bilan meni oramizni buzayotgan narsa shu qalbimizdagi rasvo shu kibr bo'ladi. Vaholanki bug'doyni urug'icha, kunjutni urug'icha qalbingda kibr bo'lsa jannatga kirmaysan deb payg'ambarimiz aytib turibdilar. Hali aytdi-ku, nomi musulmon, amalda musulmon emas ko'payib ketdi. Bu nima degani desa, qo'shnisini xotiniga, keliniga, qiziga uni qaragan demaydi, uni go'laygan deydi. Go'laymay o'l deydi-ku. Shunaqangi erkak qo'shnilarga shuna deyish kerak. O'sha go'laymay o'l qo'shnisini qiziga, xotiniga keliniga, xullas o'shanga tegishli ayolga qaraydi. Yomon nazarda qaraydi. Ana u ketdi, chalalik boshlanadi shundan. Hali yitiq pul, chala pishgan ovqat, chala degan so'z yomon-ku, chalada endi u. Chala usta deydi, palon deydi, bo'kin deydi, chala mulla deydi. Chala degan narsa xunuk eshitiladigan narsa. Ketdi, unda bitta nuqson paydo bo'ldi. Nima bo'ldi? Musulmonlik bir tom narsa bo'lsa bo'ldi u. Közde Müslüman bulmadı indi o. Çünkü onun közü yaman köz. Ya kimidir közü? Ozu Müslüman. Müslüman varsa Müslüman. Cenazeye bağlı dua kıladı, fatah kıladı. Kur'an okuydu ya, Kur'an işte ne yapıyordu kıladı. Lekin közü karta çilep, tüsker olge kareydi. Çeke para atıp, altı beşge kareydi. Ya közü de naşanın uruğunu aktaradı. Ya közü de üyetsiz narsa ko'radi. Bo'ldi o'sh endi közde yana ko'p. Masalan, birovni uyga qarashlik harom amaldi. Men sizni uyga qarasam, menga harom amal yoziladi. Gunoh kabira bu. Mana hayotimizda har xil harakatimiz bor-ku. Mana ko'chada ketyapsiz. Ko'chaning odobi bor. U nima? Rasululloh alayhissalom aytlarga, agar ko'chaning haqqini ado qilmasangiz, ko'chaga chiqmaysiz dedilar. Uyingda o'tir dedilar. U nima? Ko'chani iplos qilma. Odamlar turib foydalanib o'tirib gaplashadigan joyda axlat qilma va u joyga bavul qilib siyib yozilma. Ketayotganingda erkak kishi bo'lsang, ayollarga qarama. Ayol kishi bo'lsang, erkaklarga qarama. O'tib ketayotganda ro'para kelgan erkakmizmi, erkaklarga hammasiga salom ber. Shu ko'chani haqqi bo'ladi. Ado qila olasanmi? Yo'q, unda uyda o'tir. Ado qila olmasang, unda chiq. Avvalo nos chekmay. Chektingizmi? Cho'ntagingizga tupuring. Odamni ko'ynini aytib yo'lga tupurmang. To'g'ri, ko'ynimiz aynaydi. Gogoda svetoforlarni eshikni ochib toppatib tashlaydi. Molni tezagiga o'xshab. Odamni ko'balik mashinangizni baloni tegsa ham ko'yningiz aynib ketadi odamni. Gogoda ketasiz, sigaret ichiga bujoyimni tashlab ketadi. Eng beparosat odam o'sha yerda Malibu'da 100 taner olib ketdi, moyka qilingan, yaltirab ketayotgan bo'lsa ham, eng beparosat, madaniyatsiz past odam o'sha odam bo'ladi. Madaniyatli odam ko'chaga axlat tashlaydimi? Tashlamaydi. Madaniyatli odam ko'zi tushadigan joyga tupuradimi? Tupurmaydi, chunki uni madaniyati bor, uni farosati bor, uni uyati bor. Gaplashib turgan joyda tupurib turadigan bolalar bor.
gaplashadi. Ketgandan keyin turgan joyimdek qarasangiz, hal ikkita ona tovuq turganga o'xshaydi. Axlat qilib. U qani insonlik bu. Ovqatlanishni ko'rsangiz hech qanday odob yo'q. Ko'rishni ko'rsangiz, ko'rishni bilmaydi. Betingizga qarab ko'rishmaydi. Qo'lni uchida bunday qilib ko'rishib qo'yadi. Sen kimsan sen? Shuning uchun ol ulug'lar aytganlarda o'zingizga o'zing ko'p savol ber. Sen kimsan degin va orqasidan tezda aytkinki, sen hech kim emassan deb o'zingizga ayting shu gapni. Men to'g'ri shu gapni bir kunda ko'p aytaman o'zimga. O'zimdan ketib qolmay, kibrlanib ketib qolmay, g'ururlanib ketib qolmay, maqtanib ketib qolmay deb ko'p aytaman. Men sizga maqtanmoqchi emasman, ibrat uchun aytayapman men. Ko'p ayting shu gapni o'zlaringga. Mana ichlaringda masalan ya o'zini puli bor ya dadasini puli borlar bor-da. Katta ketmay pulingiz bilan. Hech nima emas, o'zingizning pulingiz u, dadangizning puli hech nima emas u. U mayda mindek duppidek joyda boysiz xolos. Mindek tashqariga chiqing-da. Pulni sassangiz bitta soatini tupuliga to'g'ri kelmaydi. Shuning biz masalan kuchda zo'rmisiz, ha desa, mana Marg'ilonda bolalar o'tdi. Marg'ilonda Liboyga deyayotgan bolacha o'zingga aytishiga, sen kimsan? Sen hech kim emassan. Bo'lmasligimiz kerak. Zolimlarni joyi do'zaxda bo'ladi. Biz odamlarni dilini og'ritmasligimiz kerak. Zulm qilmasligimiz kerak. Ustidan kulmasligimiz kerak. Hurmatini to'kmasligimiz kerak. Yigitlar mana shu islom bo'ladi. Shu islom mana shu bo'ladi. O tahajjud o'qiyapsizmi, 5 mahal namoz o'qiyapsizmi, g'ibat qilib, kibr qilib, yolg'on gapirib, savdoda yoki boshqa narsada aldab shuna qilib yuribsizmi? Kimsiz siz? Kimsiz siz? Ne o'ylaysiz? Do'ppini tagida shaytonsiz siz. Musulmon aldamchi bo'lmaydi. Musulmon yolg'onchi bo'lmaydi. Musulmon chaqimchi bo'lmaydi. Musulmon kibrlik bo'lmaydi. Musulmon birovga zulm qilmaydi. Musulmon birovni ermay qilmaydi, ustidan kulmaydi. Qani shu yigitlar birovni ermay qilmaydigan? Sal birovni birortasini bir qanaqadir ayib gapi yo ayib rasmi tarqab bo'lsa, tarqatadigan kim? Sizlar tarqatasizlar shuni. O'sha sizga tashagan birovni qanaqadir obro'sini to'kadigan, xijolat qiladigan bitta fotos tarqab ketdi deylik, u Qozog'istonlikmi, Qirg'izistonlikmi? Ya Tojikistonlikmi, ya Toshkentlikmi, Namanganlikmi, farqi yo'q qatli bo'lsa ham. Shu rasmni tashagan odamga, "Ey hayvon, buni qilib tarqatmagin. Ertaga Alloh seni shuna sharmanda qiladi, ko'chaga chiqib bosh ko'tarolmay qolasan" deb yozib qo'ying tagiga, yozib jo'natib oling o'zingizga. Yozing shu gapni. Va hozircha oshna shuna video bor ko'rsataman. Qana erkak bo'ldik biz? Qanday o'g'il bola bo'ldingiz? O'g'il bola deganda jog'izga soqolsa o'g'il bola bo'lib qoldim degani emas u. O'g'il bolani o'zini sifatlari bo'ladi. O'g'il bolani labzi bo'ladi, g'ururi bo'ladi, hamiyati bo'ladi, subuti bo'ladi. O'g'il bola jiddiy bo'ladi, viqorlik bo'ladi, seriozlik bo'ladi o'g'il bola. Oyog'ida yuradi, tilida yurmaydi. O'g'il bola uni gapini bunga toshimaydi. Bugun nima bo'lyapti? Internetni ko'rsangiz palonsan, pökinsan, ke nomerini yoz. Luqmon hakim aytganlarda katta gapirgandan vapshi qo'qma deganlar. Chunki uni qo'lidan hech nima kelmaydi deganlar. Uyg'onish kerak, g'aflat uyqusidan uyg'onish kerak. Ha siz va men shu yashab turgan joyimizni, mana yashayapmiz qatta O'zbekistonda, yashayapmiz qatta Farg'ona viloyatida, yashayapmiz qatta Farg'ona viloyatining Marg'ilon degan joyida. Yashayapmiz, ha, xo'p, yashayapmiz. Gap yo'q. Xo'p, shu yashab turgan joyimizni, millatini, dinini, vatanini kim o'ylaydi? Rivojlanishini, nufuzini, farovon hayotini kim o'ylaydi ayting? Afrikadan to'rttasi kelib bizga farovon hayot qilib bermaydi. Biz o'zimiz shakllantiramiz shu O'zbekistonimizni rivojlantirishdi, farovon hayotimizni, tinchligimizni, totuvligimizni, boy bo'lishimizni siz bilan men ta'minlaymiz shuni. Lekin bolalar, shu yerda o'tirgan bolalar mana o'zbeksiz, o'zbek millatingizni sha'nini o'ylayapsizmi? Musulmonmiz, dinimizni himoyasini o'ylayapmizmi? Bitta o'zingizning yurtingizdagi domlani kimdir qattadir yomonlasa, shunga qo'shilishyapsiz.
Katta dur turib olib. Battaki xo'p, o'sha tashqarida yurganlarda qaysidir ma'noda o'sha fikrga qo'shiladigan bolalar ham bor, lekin kamda. Lekin tashqarida turib olib, palon mulla unaqa, palon domlay bunaqa, pokin domlay bunaqa desa, qo'shilyapti o'zimiz deylar. Deb o'ylash kerak. Nimaga buna qilyapti? Sabab siz va men chetdagi O'zbekistonimizdagi o'zimizni ahli ilm olimlarga quloq solmay qo'ysak, keyin bizni osongina vahobiy qiladi, osongina hizbut qiladi, osongina ma'rifatchi qiladi, osongina nurchi qiladi, osongina boshqa din egasi qiladi. Shuni bilinglar bolalar. Ular shuning uchun shu yashab turgan joyizdagi mullalarni, domlalarni, olimlarni shuning uchun yomonlayapti ular. Nimaga? Mana hozir shu yerda mani eshityapsizmi? Men sizni hech qachon bor ota-onangni kechib, bor Suriyaga borib urush demayman-ku. Demayman hech qachon. Sabab odam urushib, odam o'ldirib shahid bo'ladimi? Bo'lmaydi. Qatta bor ota-onasini kechib ketsin degan joy. Hatto ota-ona mushrik bo'lsa ham kechib ketib bo'lmaydi. Lekin u razillar nima deyapti ular? Ana endi o'sha siz o'ziz yashab turgan joydagi qaysidir ahli ilmga quloq solmasangiz, siz osongina tortib oladi. Shuning uchun oldin biz qog'ozga o'rab gapirardik, "Hey, tashqarida turib olib, mazhabi yo'q, aqidasi buzuq, siz gangitayotgan odamlarni eshitmang" deb ismini aytmasdik. Endi iloji qolmadi, oxiri ismini aytishni boshladik. Qaysidir o'sha tomonga tarafdorlar YouTube'ga qo'yib g'ajib yotdi. Million deb g'ajimaysan o'shnaqalar. Yiyinani uchcha farqi yo'q shaxsan menga. O'sha Mahmud Abdulmo'min, Abdulloh Zufar, Sodiq Samarqandiy, u kuni jumada gapirsam, "Endi qo'yaverasiz" deb gaplar. "Ey, sanlar kimsanki, gaping kimsanlar?" Ha, bo'pti o'sha san ixlos qilayotgan o'sha Mahmud Abdulmo'min, Abdulloh Zufar, Sodiq Samarqandiy chiqib aytsin, nagli aytsin, "Men vahobiyman, men hizbutman, men." Nagli aytsin-chi. Erkak bo'lsa. Haqiqiy mu'min bo'lsa. Aytmaydi. Pismi qani bir tulkiga o'xshaydi. Sekin yuvosh bo'lib olib, mazhabdan chetlashtiryapti. Paypaqa mas tortavering, palon qilavering, pokin qilavering. U mana men ochiq aytaman, men Imom Azam mazhabidaman men. Baralla aytaman men. Bu ham aytsin. U vahobiy bu desa yo'q deyapti. Sabab bilmaydi u bechorada. Mana o'sha chiqib mana o'zi mazhabda bastiga aniqda bularni. Mazhabda yurmayapti bular. Yana mazhabni gapini gapirib turib, uslubini qarang-da. Men mazhabda basman desa ko'pchilik itoat qilmay qo'yadi unga. Imom Azam bunaqa deganlar deb turib, buna qilsa bo'laveradi deb beradi. Bu o'ylaydiki, ba'zilar tupoy deb o'ylaydi shekilli bu. O'zingni er bilsang, birovni sher bil deydi. Ba'zilar yer yomg'irdan keyin chiqqan qo'ziqorin emas. Inshaalloh biz mana shu yerda yashab turgan yoshlarimizni, xalqimizni bunaqangi bir miyasi ayniganlarga Xudo xolis berib qo'yamiz, buni kurashamiz. Bunda kiyonakarga nima kelyapti deb o'ylaysiz mana? Mana joy keladim. Zo'rg'a kelaman mana shu kech payt kelariga charchaganimizdan. Lekin nimaga kelib gapirsak, qaysidir bola nasha chekish tashlasa, qaysidir bola ota-onasini hurmat qilsa, qaysidir xotinni urayotgan bola urmay qo'ysa, qaysidir bola Mahmudmi, Abdulmo'minni, Abdulloh Zufarni, Sodiq Samarqandiyni Telegramda, Instagramda eshitayotgan bo'lsa, shuni eshitmay qo'ysa, yaxshi yo'lga kirsa, bir-birini urmasa, o'ldirmasa, pichoq suqmasa, lezva tortmasa degan umidda kelib gapiraman men. Shu ma'noda kelib gapiraman. Nimaga mana hozir jamiyatda asosiy qatlami sizlar o'tiribsizlar. Kelajakda biz sizlarga ishonyapmiz biz. Arzimagan narsaga o'zini g'ururini, vijdonini sotgan bola ertaga vatanini aniq arzon narsaga sotib beradi. Millatini sotadi, dinini sotadi. Ha bugun biz millat uchun, din uchun, o'zimizni to'g'ri yo'limiz uchun, vatan uchun turib berishimiz kerakmi, axir? Tinchligimiz uchun mana shu to'y bo'lyapti. Hozir agar Xudo saqlasin yashab turgan joyimiz tinch bo'lmaganda bu to'y bo'lmas, aniq bo'lmasdi bu to'y. Mana haligi u karantin paytida to'y bo'ldim. Bo'ldi, qana bo'ldi, bitta kelin kiyo keladi, nikoh to'g'ida olib ketdi.
Lekin buni to'planan deb jumaga boraman degan.